Karnivalni puli qulaydan so'raganlar uchun 2013-yil Kia Carnival topib qo'ydim-ku. 3.5 motorligi 2013-yil 266 ming probeg ekan. Kraska holatlari endi bir qurs sepilgan, mana qaratib oladigan joylari bor, lekin shunda ham salon holatlari go'zal ekan. Menimcha Rossiyaga bemalol qatnasa bo'ladigan holat ekan. Rapallargacha ustunovka qilib qo'yilgan ekan. Aynan Rossiyaga qatnamoqchi bo'lganlar uchun menimcha yaxshi variant. Elektropaket o'rindiqlari ham mana ishlab turibdi. Mana agar pastga qarab turibdi deydigan bo'lsangiz, mana tepaga qaragan holatda ham eshik shundoq ochib beryapti. Salon holati ham unaqa yomon emas ekan. Bu tomon eshikni ham bitta ko'rib oling. Elektrik qismlari mana ishlab turibdi. Shundoq yopilib beradi. Salondagi alohida qulayliklar, avtomat korobka, xullas menimcha Carnival uchun yilini hisobga olmaganda yaxshi holatda bo'ldi. Salon holati urinib ketmagan. Rossiyaga menimcha mashinada bemalol qatnasangiz, sizni yo'l polda qadar bo'lmaydi. Yili yangi bo'lib turib, ancha urinib qolgandan ko'ra, yili ozgina eskiroq bo'lsa ham, like bosib qo'ying. Urinib qolmagandan bosib olgan yaxshi hisoblanadi. 2013 obuna bo'ldingiz bo'lmaysizmi? Obuna qo'ying, baraka topgur. Kia Carnivalni ham narxini kuzatib borasiz shunda. 2013-yil 266 ming yurgan 3.5 motorli bu Kia Carnival oxiri deyaptilar. 7.5 ming bo'lsa aloqaga chiqsin, beraman debdilar. Bemalol aloqaga chiqib bosib olsangiz bo'ladi.